Чаша bering. Keyinchi kofe ham bera qoling. Kofeni uyingizda ichasiz. Menga bitta ukol qilib qo'yinglar, iltimos. Ta'siri qolmadi, kesilgan joyi og'riyapti. Mana bu xotinga tavba, ovqat bo'lsa bo'ldi ekan. Ukol qilib yuboring, opajon. Медсестра larni chaqirib boraman hozir. Zulfi, yettinchi palataga qarab bor. Bolalaringlarni ham ko'ramiz. O'sin, siz nechta doktor bo'lib qaraysiz o'zi? Man universal doktorman, tavba qildim. Ha, universalmi? O'sin, yaxshimikan? Bo'ldi, xavotir olmang. Namuncha buni tagini qizartirib yuboribsiz? Manmi doktor, sizmi? Nima, man bergan tagliqni ishlatmayapsiz? Qayerdan sekinroq qarayman? Yaponiya texnologiyasi bo'lsa, Laro Baby desa hamma bilsa, tagini quruq saqlasa, qarang, qizartirib yuboribsiz. Zo'r ekan siz bergan tagliq, ishlatyapman. Ha, ishlating. Man bilan ham manga olib keldingizmi? Ha, sizga. Men bunisi ham sizga. Bilsangiz bilarsiz. Rahmat bo'lsin, rahmat. Tagini ukol qilib qo'ysanglar bo'ldi. Ana og'riq qoldiradigan umuman ta'sir qilmayapti. Ha, sizni ham bolangizni ko'raman. Yechintirib tayyor qilib turing. Man yechintirmayman endi, tavba qildim shuni ham. Ovsinjoynaning shaftolili. Nima bu, jiyanimizni ham ozg'ingina qilmoqchimisiz? Bu nima ekan? Banan bu. Banan ham mumkin emas, tavba qildim. Булочка вообще ichingizni qotirib yuboradi. Nimalarni xohlayapsiz siz? Boryapti, dam oling, tavba qildim. Buni biz yeymiz. Zulfiya, обед keldi bizlarga. Ha, aytgancha, siz nima ichyapsiz? Mana faqat qatiq ichib o'tiribman. Ichavering.